qiyomat qoyim bo'lganda bir gunohkor bandani Alloh olib chiqar ekan o'rtaga. Keling tasavvur qiling, shuni o'zimizni qo'yib ko'raylik. Qiyomat boshlandi. Payg'ambarimiz alayhisalom aytibdilar. O'sha bandani turgizib, boshqa bandalardan to'sib parda qilib qo'yar ekan. Boshqalar ko'rmas ekan. So'roq savol qilyapti Alloh taolo. Hali bandani qo'liga amal daftarini berar ekan. Buni ko'rchi. Qo'limizga olsak, voh, gunohlar to'lib yotibdi. Haqiqatda ham azizlar, bu daftarimizga yozilyapti-da. Agar hozir hammamizni o'sha yozilgan daftarimizni kinoga aylantirib bola chaqamiz oldida qo'yib beraman desa, hech kimimiz unamaymiz. Yo'q. Ota-onani oldida qo'ymang, bolalarim oldida qo'ymang, odamlar oldida qo'ymang deymiz. Chunki o'zimiz va Alloh biladigan shu qadar gunohlarimiz borki, uni Alloh berkitib turibdi. Hammamiz bilamiz, shu narsalar hech kim bilmagan ham daftarda bor azizlar. Alloh o'sha daftarni qo'limizga berdi. Tasavvur qiling qiyomat. O'qiyapmiz. Qancha gunohlar turibdi, Alloh biladi endi. Hadisda gunohlar turini aytmayapti. Falon ish deb ketyapti. Alloh so'rar ekan bandasidan, shu falon ishlar seni ishingmi shu? Ha. Qo'lingdagi daftar, kitob senikimi der ekan bandaga Alloh taolo. Ha, Allohim meniki. Senga zulm qilinmabdimi? Ya'ni adolatsizlik yo'qmi? Sen qilmagan narsa yozilmaganmi deb so'rayapti. Yo Robbim, qilganman shu ishlarni hammasini. Endi men sizlarga Allohning rahmatini aytay. Alloh muhabbatini aytay, ko'zingizga yosh keladi azizlarim. Men o'zim 100 marta shuni o'qisam 100 marta yig'layman. Alloh aytar ekan: "Ya abdi, ey bandam, shu qilgan gunohlaringni u dunyoda odamlarga bildirganmanmi?" der ekan. "Yo Robbim, bildirmagansan." U dunyoda bildirmaganimni bu dunyoda ham bildirmayman bandam der ekan. Subhanalloh. Mana bu muhabbat emasmi azizlar? Bunaqa rahmat. Biz hozir boshqalarning gunohini bildirish bilan oboramiz.